Ofisçe şunaqa issiq ishon edi. Ko'chada -30 mi bilmayman. Ofis shunaqa yondir qoryapti. Yo'q bolalar assalomu alaykum. Darsimiz ana bundan oldingi uyga vazifa bilan boshlaymiz. Uyga vazifamiz ana to'g'ri bajarilgan. Mana men bu shunda krasavchikka olqishli bo'lsam. Molodsom. Qolganlarniki, qolganlar ham to'g'ri javob yozishgan, faqat javobligisi robotic mannerda bo'lib qolgan. Robotic manner nima degani? Tarjima qilayotganda so'zma-so'z qilib tarjima qilib qo'yishgan. Bitta narsani bilinglar, tarjima juda muhim. Tarjimada har bitta ishlatayotgan so'zingiz, ya'ni misol uchun mana inglizchadan o'zbekchaga tarjima qilayotganingizda, ingliz tilida kelgan bo'lsa, o'sha so'z o'zbek tilida ham shuni qilish kerak. Lekin ba'zi bir holatlar bo'ladiki, bizda so'zdan ko'ra ma'no ko'proq bir ahamiyatga ega bo'ladi. Bu nima degani? Sojidaning gaplariga e'tibor beramiz. Sojidada 3-chi gaplarga e'tibor bersangiz, qachonki siz yetib borganingizda poyezd ketib qolgan bo'ladi deb aytadilar. Qachonki bu yerda hozirlar when ni tarjima qilib qo'yganlar-da, when ni tarjima qilganlar. Men bularni variantlarini to'g'ri deb oldim, qolganlarniki ichida bo'lmaydigan darajada edi. Buni ko'p xatab ma'nosini tushunsa bo'ladi. Qaranglar, bizda gapimizni relative clause da o'tilgan. Relative clause ko'rmagan bo'lsangiz, mana mana silki bo'yicha ko'rsangiz bo'ladi. Aytganman, bizda relative clause va unga o'xshagan boshqa question word-larimizni gapni o'rtasida keladigan bo'lsa, uni biz relative clause deb aytamiz. Question word deyotganim sizlar bo'yicha tushunishingiz uchun aytaman. Bizda gapimizda ularni tarjima qilmaymiz. Bizda when kelyaptimi? Bizda juda ma'no jihatdan bizda payt ketyapti. Ya'ni bizning gapimizni siz yetib borganingizda, mana siz yetib borganingizda bo'l, uje ichiga kirib ketdi mana mana shu bu. Ko'rasizlar, mana mana shunaqa tomonlari bor. Robotik bo'lib qolmasin. Ma'nosiga e'tibor beringlar. Okay, bugungi mavzuyimiz bu ish. Men kommentariyalarni o'qiyapman bo'ldi. Men sekinroq gapirishga harakat qilaman. Kommentariyani ko'rsam, sekinroq gapiring, sekinroq gapiring. İçimdan keladi-da, ya'ni video oldim kelgan paytda mana shu informatsiya kelaveradi, o'shaning uchun ozgina shoshib qolishim mumkin. Wish. O'zbek tiliga prosta buni oddiy fe'l deb tarjima qiladigan bo'lsak, bu istak, xohish degan ma'noni bildiradigan so'z, oddiygina so'z. Endi bizga ras grammatika darsini o'tyapmizmi? Oddiygina so'zni bizga grammatik holatini ko'rib chiqishimiz bu absurd hisoblanadi. That's nonsense. Chunki bolalar mendan so'rashadi-da, "Oke, just tarjimasi nima deyshadi?" Men aytaman, "Voy, slavar bor. Slavardan qarasang, hamma любой qolgan so'zingni tarjimasini ko'rasan desam, "Yo, endi perfect mana bunaqa kelyapti-da, u yerda bunaqa kelyapti, bu yerda bunaqa kelyapti." Bolalar so'zni biz agar ishlatishni bilmayotgan bo'lsak, misol uchun o'sha just misolida yoki bir xil just bilan only'ni farqini so'raydi. Bizni faqatgina ilmimizni oshiramiz. Ko'ramiz, misollarni ko'ramiz, bunaqa ekan, bu yerda bunaqa kelar ekan deb o'z-o'zidan odam bu narsaga kelib qoladi. Lekin wish bizda o'zi so'z bo'lgani bilan, ya'ni aniq bitta so'z bo'lgani bilan, buni bizda grammatik bir holati bor. Ya'ni uni biz grammatikani bitta qismi qilib ishlatsak bo'ladi. Grammatikani qismi qilib ishlatayotganimizda bizani xohish, istak so'zi, ya'ni o'sha so'zni o'zi tarjimasi shunaqa bo'layotgan bo'lsa, grammatikada u ya'ni sekinroq gapirishga harakat qilaman. Ming bor uzr bo'ldi, shoshib ketgan o'zimga bilinmaydi. Grammatikada u bizda qaniydi deb bu narsamda o'ylab qolish to'g'risida gapirayotganimizda biz wish'dan foydalanamiz. Endi wish o'zini bizda yasalish formulasi bor. Wish yasalish formulasi juda ham oddiy. Sizlar bilan reported speech mavzusini ko'rib chiqayotganimizda, yana mana bu silki bo'yicha biz aytgan edik, reported speech yasayotganimizda biz zamonimizni bitta orqaga tashlaymiz deb. Wish'da ham xuddi shunaqa. Bu nima degani? Misol uchun men present simple deb bitta gap aytdim. Bitta odam aytdi, "I'm really short dot." Ya'ni men juda ham kaltaman, ya'ni bo'yim past. İyi odam o'ylayapti-da, qaniydi mani bo'yim baland bo'lganda. Ya'ni qaniydi men taller bo'lganimda, ya'ni nisbatan uzunroq bo'lganimda. Pa faktu uni bo'yi o'zi past. Mana pa faktu deyilmi, mana bo'yim past. Endi tamam, qaniydi bo'yim uzunroq bo'lganda. Kelajakda uzun bo'lgandan boshqami? Yo'q, hozir o'z umumiy holatda, hozir emas, umumiy holatda bo'yim uzunroq bo'lgan deydi. Qaniydi deb o'ylayapman-da. Birinchi gapim o'zi, eng birinchi gapim mana yozib qo'yaydi. I'm short. Bu mana fakt gapim. Present simple deb bo'ldi. Shu narsani bitta orqaga tashlashim kerak bo'ldi, qaytarib o'taman. Ya'ni I wish deyman-da, I were taller deyman. Men qaniydi, men uzunroq bo'lsam, ya'ni qaniydi bo'yim uzunroq bo'lganda edi deb berayotgan bo'laman. Endi bu menda present simple deb bo'ldi. Deylik, birinchi gapim menda past simple deb. Bu holatda juda nima qilaman? Good question. You are a good question. Endi bunga bitta misol qilaylik. Deylik, misol uchun men maktabda yaxshi o'qimaganman-da. Men sizlarga pa fakt aytaman, men maktabda yaxshi o'qimaganman. I didn't study hard back to my school days. Ya'ni men maktab paytida yaxshi o'qimaganman. Endi ketidan men achinish bildiraman-da, voy yaxshi o'qimagan edim. Qaniydi o'sha paytda yaxshi o'qiganimda. Men tasavvur qilardim, men orzu qilardimki o'sha paytda yaxshi o'qisam degan bir ma'noni beryapti. Bo'tdi endi asosiy gapim menda o'zi pastda bo'ldi. Shundoq ham o'tmishdi. Endi shu o'tmishdagi narsada men qanaqa qilsam bo'lardi deyotgan bo'lsam, men o'sha o'tmishimni yana bitta orqaga tashlayman. Ya'ni menda present simple dan present perfect o'zgaradi. O'shanda ikkinchi gapim I wish I had studied harder deb bersa bo'ladi bu gap. Ya'ni men orzu qilardim. Yo'q. O'sha payt
Mekke qanaqa o'zbekcha tarjima qilinarkini? O'sha payt yaxshiroq o'qisam bo'lardi de degan bir ma'noni berayotgan bo'ladi. Bolalar, sizlar bu gapni ishlatayotganingizda sizlar hech narsaga hech qanaqa ta'sir ko'rsata olmaysizlar. Bo'lar ish uje bu bo'ldi. Bo'lar ish uje bu bo'ldi. Bo'ldi, bu narsa uje qaytib o'zgarmaydi. Biz faqatgina o'zimizni prosto hamda orzularimizni mana qilsak bo'lardi yoki kelajakda mana bunaqa bo'lsa bo'lardi de degan. To'g'ri, men video o'tkazgandashi, men uyda bo'laman, ofisda bo'laman, hamisha tepamda kimdan turib remont qilayotgan bo'ladi, ay to'g'ri qildim. Ya'ni zamonim ahamiyatga ega emas, ya'ni zamonni bitta orqaga tashlayman. Bu narsani sizlarga kelasi zamonda ham misol qilib berishim mumkin. Deylum, sochim mana hozir sovuq vaqt. Me'morzur mana taqir tuxurli uchun mana shu sovuq periodda men sizlarga aytsam bo'ladi. Masalan, it will be raining tomorrow. Ya'ni it will rain tomorrow deyilgan ma'zur. Ertaga yomg'ir yog'adi. Men anaqani ko'rdim, forecast qaradim-da, forecastda yozib qo'yibdi. Ertaga yomg'ir beradi. Men aytaman-da, I wish nima o'shanda sizlar yoqim to'ldirib ketish harakat qilinglar. Men birinchi gap chiqarib qo'yman, sizlar udomni ro'bolish mumkin uchun. It will rain deyman, will ishlataman. Endi biz willni bitta orqaga tashlaymiz. I wish it would be sunny tomorrow deyman misol uchun. Tushunasizlar? Mana qaniydi ertaga bir quyoshli bir havo bo'lsa edi degan bir gapni berayotgan bo'laman. Bolalar, wish arzimagan narsa. Prosta qaysi zamonni bitta orqasi qaysi zamonligini bilib olsanglar bo'ldi. Bu narsani biz reported speechda ham aytib o'tganmiz. Mana men listani qo'ygan edim. Xuddi mana shu listni prosta yodlab olsanglar bo'ldi o'zingiz uchun. Juda ham bir prostoy logika bo'yicha ishlanadi. Biz biron bir narsani bo'lmaydigan narsani qaniydi, mana bunaqa bo'lsa edi deb aytayotganimiz edi. Bu ishdan foydalanamiz. Va bitta narsani bilib qo'yinglar. To be ni ko'rinishi bizda I'ga nisbatan ham, he, she'ga uchinchi shaxsga nisbatan ham pastga o'tkazayotganingizda I was, he was, she was bo'lmaydi, I were bo'ladi. Bu narsani ham adashmasam reported speech deb o'tgan edim, chunki qaysidir mavzuimizda to'chni aytib o'tganman. Bu narsani ya'ni bir marta eslab qolinglar. Bolalar, Alloh guvoh, bir 2 haftacha mashina bir ssenariysini yozmoqchi bo'ldim. O'tirdim, yozdim, o'xshamadi. Oxiri uje bilasizlar, mana shunaqa taqalib qoldim, uje vaqtimiz ham kelib qoluvdi. Post qilish kerak bo'lgan, o'shaning uchun shunday qovordim. Kam ko'sta bo'lsa rozi bo'linglar. Agar ingliz tilini yaxshi o'rganmoqchi bo'lsanglar, o'qishga kelinglar, biz ham o'zimizda o'qisanglar bo'ladi. Yer sharini qatida bo'lishingizdan qat'i nazar, Leap English Academy sizlarga sifatli ta'limni qulay qilib yetkazadi. Beradi. Ya'ni o'zingizga qulay bo'lgan joyda, qulay bo'lgan vaqtda shug'ullansangiz bo'ladi. Sifatiga inshaalloh o'zim garant beraman. Biz bilan pastda silki qoldiraman, shu silki bo'yicha bog'lansangiz bo'ladi. Savollar bo'lsa beringlar. Bo'lmasa bermanglar. Boshqa gap kelmadi.